Aka, bir iltimos bor edi. Mandan ikkita non olib, qolgan ikkitasini anavi qo'shnimdan ola olasizmi? Nimaga? Uni hali savdosi ochilmagandi. Sizga arzonroq qilib beraman. Ikkitasini undan ola qoling. Sendan olaman doim. Undan ham ola qoling. Kel, aka. Non berib yubor. Ikkitami? Ha. Senda ham 25 mingmi? Ha, 25 ming. Qo'shningdagi patir bilan bir xilmi ish qilib? Ha, hammamizniki bir xil patir. Mana. Osh bo'lsin. Bo'pti, rahmat. Barakasini bersin. Nechi pul ekan patir? Keling, 25 mingdan beringmi? Ha. Ye, keling, boy aka. Yana patir kerakmi? Hozir senga o'xshagan odamlar juda kam.